Assalomu alaykum, mani mehribon o'quvchilarim. Bu videoyim mani o'quvchilarim diqqatiga. Toshkent shahrini eng zo'ri, eng sifatlisi bizadakasi yo'q deb maqtanishimga hojat yo'q. Shundoq ham bilasizlar. Bundan buyog'iga bizada reabilitolog Alisher Ahmedov ham dars beradilar. Toshkentni eng zo'r mutaxassislarini man yig'ganman. Eng zo'r ortoped, pediatr, reabilitolog qizlar Hurriyat ham dars o'tadi. Hurriyatdan tashqari ЛФК darsini imkoniyati cheklangan bolalarda bolani ham bitta diagnozli emas, 3-4 xil diagnozlilarni sizlarga ЛФК mashqlarini Alisher Ahmedov o'zlari ko'rsatadilar. Man judayam xursand bo'layotganim, bizani brendimizga соответствовать qiladigan Nazokat 79 eng zo'r o'quv kursi degan nomga соответствовать qiladigan o'quv kursi bo'lyapti. Endi yana bitta narsani aytib o'taman. Qizlar, bizni judayam hamma iltimos qilgani.